2150 dollar bilan boshlang'ich to'lov, hamma xarajat tushidan. Sog'indim boru, narx sindirishdan sog'indim. Kayf qilaman, narx sindirib kayf qilaman. Man raqobat uchun ishlamayman, man xalq uchun ishlayman. Xalq maza qilsa bo'ldi. Aksiyani e'lon qilaman 5000 ga. Bugun число 3 may, 8 maygacha ulgurib qolinglar. Стал pozitsiya 2600 kerak emas, 2500 ham kerak emas, 2400 ham kerak emas, 2300 ham kerak emas, 2200 ham kerak emas. 2150 dollar bilan boshlang'ich to'lov, hamma xarajat tushib, bitta pasportga oylik to'lov 5 yilga 4 850 000 mingdan. Nima deyapti? Faqat Sergeli Avtoda. Ketdik, Midnight sindiramiz endi. Xohlasanglar, Midnight pozitsiya 2600 kerak emas, 2500 ham kerak emas, 2400 bilan hamma xarajat deb oylik to'lov 5 yilga 4 850 000 mingdan. Mana sizlarga oylik to'lov ham, bosh to'lov. Manda doim haqiqat bo'lgan. Sergeli Avto kelasizlar, bitta pasport bilan shu mashina olib chiqib ketasiz. Eng arzoni Sergeli Avtoda bo'ladi. Kelaveringlar Sergeli Avtoga. Azizam.